assalomu alaykum qadrli sports uz youtube kanali obunachilari bizda yevro podkast navbatdagi son va bu podkastda biz nisbatan turli rang barang mavzularda gaplashamiz birinchi navbatda oltin top ikkinchi navbatda bu erik e istefosi uchinchisi esa anchadan beri gaplashmaganimiz ancha emas menimcha ikkita padkast ikkita podkastdan beri gaplashmaganimiz apl ga to'xtalib o'tamiz demak men bilan birgalikda farhod tulqunov bugungi podkastda farhod yaxshimisan va kamina karim xudoyqulov <laughs> <əqsa>, yaxshi <laughs> ikkita podkastda o'tqazib yubordik el klassikoga qatalganini endi umumiy mavzu o'zimizni mavzularga qaytamiz <laughs> va butun dunyoga tegishli bo'lgan mavzu bu uh, rodri hamda vinisus o'rtasida talash bo'lgan o'sha muxlislar bandalari o'rtasida katta to'qnashuvlar bo'lgan rodri hamda vinisus oltin to'p mojarosi uh, spoyler berib ketdim o'sha nima edi de tizer deymizmi anons deymizmi demak sani fikring qanaqa oltin to'p haqida birinchi umumiyroq fikr keyin elementarlashamiz ha umumiyroq to'xtaladigan bo'lsa oltin to'p o'sha ronaldo messidan keyin baribir e, darajasini tushirdi chunki e, bu tabiiy misol uchun ronaldo messi darajasidagi futbolchilar yo'q hozir va shuning uchun e, rodri vinisuus katta planga chiqdi endi menimcha vinisuus loyiqroq edi oltin to'pga o'sha ko'pchilik tarafda bo'laman vinisus loyiqroq edi de, demak vinisu bu umumiyda shunchaki umumi yana to'xtalsak hop pozitsiyasi pozitsiyangiz yo'q bu kelishilgan ssenariy emas lekin man vinisus loyiq edi deya olaman lekin paradoks venisus loyiq edi lekin rodri loyiq emas deya olmaymiz rodri ham loyiq edi deb bemalol aytsak bo'ladi ho'p vinisus loyiq deosam vinusus loyiq ekanligini qanaqadir argument keltira olasanmi argument albatta venesuus o'sha o'tgan mavsum real madrid chempionlar ligasi g'olibi bo'ldi va buni asosiy faktorlardan biri vinesuus edi o'sha kambeklarda oxirigacha o'ynashi tinimsiz harakat qilishi endi statistikani keltirib o'tirmoqchi emasaman bu o'zi rosa ko'p aylandi o'zi umuman uni harakatlari futbolchi darajasida o'tgan yili juda katta o'sishga erishdi venesuus biz o'sha oldingi mavsumlardanda uni ko'proq o'sganini ko'rdik endi ko'pchilik aytyapti kopa amerikada o'zini ko'rsata olmadi deyapti lekin man bunga qo'shilmasdim o'sha braziliya adashmasam u sariq kartochka ikkita o'yinda sariq kartochka oldi va tushmagan o'yinida braziliya chiqib ketdi ungacha vinesuus haqiqiy lider edi u yoqda ham va bitta o'yinda tushmadi o'shanda braziliya chiqib ketdi va sariq kartochka olgani bu o'zini aybida ну no, uh, uni ko'rib chiqish kerak misol uchun to'rtta to o'yinikk ikkita uh, o'yinda uchta o'yindan ikkitasi sariq kartochka olib keyingi o'yinni o'tkazib yuborish ko'rib chiqish kerak degan bo'lardim chunki o'zi uh, juda kamku ko o'yinlar ko'p amerika misol uchun yevroda ko'proq o'yinlar shunaqa ko'p amerikada juda kamda o'yinlar misol uchun gruppada uchta o'yin o'tkazdingiz va nim chorak final emas chorak finalna o'tkazib yuboryapsiz bu absurd man uchun absurd ho'p Uh, vinnisus o'sha braziliyada yaxshi o'yna olmaganini ta'kidlab o'tildi san ham uh, ta'kidlab o'tding u tushmagan o'yinda jamoasi mag'lub bo'ldi lekin uh, boya hozir aytganimdek tushmagani aynan uni aybi format qanaqaligini vinisus oldindan biladi ko'p amerikada o'sha uchrashuvda sariq kartochka olsa jamoasi chorak uh, finalda o'zsiz qolishini uh, vinisus yaxshi bilardi shuni bilgan holda u sariq kartochka oldimi demak bu ongli demakki rodriga to'xtaladigan bo'lsak shunaqa mm, narsa borda messi va ronaldo davridan boshlab parallellar chizib kelamiz chiziqlar tortib kelamiz messi va ronaldo davrida ikki ming o'ninchi yili hop inyesto finalda gol urgan sneyder juda ham ajoyib mavsum o'tkazgan lekin mavrinyoni bitta gapi borda ikki ming o'ninchi yilda uh, oltin top messiga nohaq berilgan deb ikki uh, ming o'ninchi yilda sneyder oltin to'p olmagani nohaq bo'lganmisingchi e? degan savol berilgan o'sha yil oltin to'pni kim olgan degan messi desa unda nohaq emas degan nimaga bilasan messi va ronaldo shunchaki kosmos daraja edi kosmos daraja ular bor davrda oltin to'p o'sha ikki ming o'n sakkizinchi yilgacha to modrich bo'lgan modrich oltin to'p olgan davrgacha ular ikkalasi haddan ziyod yuqori formada futbol o'ynagan ikki ming o'n yettinchi yillargacha o'sha messi va ronaldo bor davrda faqatgina messi va ronaldo o'rtasida bo'lardi raqobat chunki klass borasida qolgan futbolchilar ularga yaqin kela olmayapti odatda chempionlar ligasini kim olishi kim o'sha xalqaro turnirlarda yaxshi o'ynashi o'sha faktor bo'ladi asosiy -as -as faktor bo'ladi chempionlar ligasini olishda individualdan ham ko'ra ko'proq o'sha paytlari messi chempionlar ligasini olsa jamoasi bilan bo'ldi messiga beriladi yoki uh, ronaldo jamoasi bilan chempionlar ligasini olsa bo'ldi ronaldoga beriladi yoki ikkalasi ham lolmasa qaysi biri yaxshiroq o'ynagan bo'lsa statistikasi yaxshiroq bo'lgan bo'lsa -in o'shanga beriladi bu yerda messi va ronaldo darajani haddan ziyod ko'tarib yuborgan nima demoqchiman xalqaro turnirlarda olgan bo'lsa nimaga ikki ming o'ninchi yilda inyeston yoki sneyder olmagan nimaga ikki ming o'n to'rtinchi yilda germaniyada biror futbolchi olmagan shunaqa fikrlar yangraydida bu fikrlarga asos qilib ayta olamiz messi va ronaldo darajani kosmos darajaga ko'tarib yuborgan tasavvur qilgin ikki ming o'n ikkinchi yilda o'tgan podkastda ham aytgandim reberi oltin topni olyapti ikki ming o'n uchinchi yilda oltin to'pni olmayapti va bundan noliyapti ko'p joylarda bu haqida gapiryapti lekin yetmishta gol urgan ronaldu va o'n ikkitami o'n to'rttami gol urgan rebe yetmishta gol urgan ronaldo ikki ming o'n ikkinchi yilda chelsi o'sha chempionlar ligasini yutadi chelsi yaxshi mavsum o'tkazgan lekin messi to'qson bitta gol urgan kalendar yili bo'yicha chelsida hop torres yarim finalda yaxshi o'ynagan dragba finalda gol urgan mana shu jamoani ichida ham raqobat bor dragbami torresmi yo'q messi chunki to'qson bitta gol urgan va bu qolgan mavsumlarga ham tegishli vinisus misol uchun deylik mana shu mavsumni ham solishtiraylik vinisus hujumga yaqinroq futbolchi hujumkor futbolchi vinger agar vinesus yetmishta gol urganda yoki oltmishta gol urganda men bemalol aytgan bo'lardim vinusga oltin top beriladi deb berilardi ham bu aynan men berilardi degan fikr emas berilardi ham vinusi yigirma oltita gol urgan roderi o'nta gol urgan farq xalqaro turnirlarni olib tashlaydigan darajada emas bitta oddiy argument xalqaro turnirlarni yo'qqa chiqaradigan darajada vinus yaxshiroq o'ynab yubormagan ho'p chempionlar ligasi hamda yevroga keladigan bo'lsak e, o'sha bitta maqolada o'qidim messi va ronaldogacha bo'lgan istalgan davrda istalgan davrda xalqaro turnirlarda kim yaxshi o'ynagan bo'lsa o'sha oltin topni olgan nimaga bilasan xalqaro turnirlar to'rt yilda bir marta o'tkaziladi xalqaro turnirlarda katta moliyaviy uh, moliyaviy tomondan katta daromad keltirmaydi xalqaro turnirlar terma jamoalarda futbolchilar katta pul ishlab topmaydi futbolchilar klublarda katta pul ishlab topadi shuning uchun klublarda borini beradi lekin terma jamoalar darajasini ushlab turish uchun terma jamoalar statusini ushlab turish uchun mana shunday oltin top mezonlariga terma jamoalar o'yinini birinchi o'ringa qo'yish juda yam muhim agar e, futbolchilar e, mana shu oltin to'pni ham individual sovrinlarni ham klublar futboli hal qiladigan bo'lganda klublar futboli asosiy planga chiqadigan bo'lganda xalqaro turnirlarni darajasi yana ham tushgan bo'lardi o'zi hozir ozgina tushganku klublar futboli yuqoriroqqa ko'tarilib ketdi ya'ni yana ham tushib ketgan bo'lardi mana shu darajani ushlab turish uchun ham xalqaro turnirlarda yaxshi o'ynagan futbolchilarga chempion bo'lgan jamoani futbolchilariga oltin to'pni berish mantiqan to'g'ri bu yerda mantiqqa zid biror narsa ko'rganim yo'q agar mantiqan olib qaraydigan bo'lsak endi o'zi oltin top oldin uefa bilan birgalikda topshirilgan hozir ajralib chiqdi leki o'zi asosiy endi ikki xil berishadiku best bor va oltin to'p o'zi mana shu ajralib chiqib ketgandan keyin buni darajasi tushib ketishi kerak edida uefani sovrini bilan jurnalistlar beradigan sovrinni farqi bo'lishi kerak edi endi o'zlari ham imkon yaratib berishdi o'sha tushib ketishiga avval messini olgani keyin mana bahsli endi rodri va vinisus olgan umuman jurnalistlar ovoz berishi bu the best ko'rish kerak the best ko'rish uh, kerak ho'p mana misol um, uchun uh, frans futbol talqiniga ko'ra beriladigan balondor bu yerda ko'pchilik frans futbol darajasi tushdi frans futbol sotib olgan frans futbolga nisbatan ko'p e'tirozlar bildiryapti frans futbol o'sha ronaldoga berilmagan oltin top yoki levandovskiy koronavirus uh, deb chopilganla oxirgi yillardagi ikkita uchta bahsli vaziyatlardan keyin ko'pchilik frans futbolga nisbatan e'tiroz bildiryapti darajasi tushgan deyapti lekin bitta narsani bilib qo'yish kerak bu yerda frans futbol o'zi hal qilmaydi frans futbolda ishlaydigan jurnalistlar to'rtta beshtasi o'tirib olib o'zlari hal qilishmaydi bu yerda har bitta mamlakatdan bittadan jurnalist ovoz beradi o'zbekistondan ham qozog'iston qirg'iziston ispaniya marokash jibuti deymizmi Sure, sure. yoki mavritaniya deymizmi ma? har bitta davlatda de de, qaysidir uh, uh, ko'zga ko'ringanroq nashrdagi jurnalist ovoz beradi va o'shanga ko'ra aniqlanadi uh, bu oskar emas o'sha oskarda hayat tuziladi o'sha hayat okay. hamma statistika uh, statistika kinoda statistika okay. har xil kriteriyalar bo'yicha aniqlaydi o'sha oskarda hayat aniqlaydi bu yerda esa hayat yo'q jurnalistlar turli davlatdagi turli jurnalistlar ovoz beradi birinchi o'ringa o'n besh ball ikkinchi o'ringa o'n ikki ball mana shu ketma ketlikda o'nta futbolchini ro'yxatiga qo'shadi shu bo'yicha g'olib aniqlanadi va bu yerda frans futbol tarafkashlik qildi frans futbol real madridga qarshi ish qildi deydigan bo'lsak nimaga ikki uch to'rtta real madrid futbolchilari shunaqa o'zi qo'shilaman bu endi tarafkashlik qildi demoqchi emasman shunchaki the best fonida misol uchun de bestni ko'rib chiqaylikda oldingi yilda kimlar olgandi holland olganmidi adashmasam ha jorjinyo olgan o'sha yarim himoyachi shunaqa keyin yana o'sha uifa uifani ha san hozir adashtirorsan uifani eng uifa chempionlar ligasini o'zi aniqlaydigan eng nah, yaxshi futbolchi bor nah, unda nah, nah, nah. messi olgan nah, o'tgan m the best messi olgan the best u fifa talqiniga ko'ra fifa umumiy <im im> unda uh, terma jamoalari kapitani murabbiylar hamda o'sha davlatdan uh, biror ko'zga ko'ringan jurnalist misol uchun davron fayziyev ovoz beradi eldor shomurodov hamda ovoz ber shunga ko'ra aniqlanadi fransiya futbolida jurnalistlar faqat jurnalist. jurnalistlar faat jular va jurnalistlardan tashqari top ellikta futbolchi reytingda top ellikta elliktalikka kirgan futbolchilar ham ovoz beradi umuman olib qaraganda rodri o'nta gol o'n to'rtta asist gol plyus pas yigirma to'rt u tayanch yarim himoyachi uni himoyaviy harakatlari ham judayam ajoyib ho'p yevroda chempion bo'ldi aplda to'g'ri fodan eng yaxshi futbolchi bo'ldi lekin ko'pchilik futbolchilar talqiniga ko'ra yana turli xil mutaxassislar talqiniga ko'ra rodri eng yaxshi bo'ldi rodri tushmagan o'yinlarda manchester siti ko'p achko yo'qotar edi va shuni hisobiga rodrini bu yerda to'g'risini aytadigan bo'lsam rodri kim o'zi deydigan muxlislar bo'ldida de? rodri kim o'zi deydigan muxlislar bo'ldi va rodri kimligini juda yaxshi bilib ham nega rodri deydiganlar bo'ldi ko'pchilik mutaxassislar ayrim futbolchilar aytdi rodri g'alaba qozongani bu futbolning g'alabasi va eng jamoaviy futbolchi ham eng jamoaviy futbolchi ham oltin top yuta olishiga yaqqol isbot deyildi misol uchun messi oltin topni ayrim mavsumlarda порны olib ketgan deyishadiyu man bemalol ayta olaman messi ham eng jamoaviy futbolchilardan biri messi assistlar qila oladi gol ura oladi o'yinni boshqaradi markazdan turib playmakerlik qiladi messida funksiyalar ko'p va jamoasiga foydali e, taraflari o'sha o'zi istagan jamoada o'ynaganda foyda keltiradigan taraflari haddan ziyod ko'p agar biror hujumchi yetmishta oltmishta uh, haddan ziyod ko'p gol urmasa misol uchun foydali futbolchiga ko'proq jamoaga foyda keltiradigan futbolchiga oltin topni berishga shaxsan men qo'shilaman modich oltin topni olganiga ham vou rodri oltin to'pni olganiga ham vav mana shunaqa o'yinni har bitta jabhalar jabhasida o'yinni ayrim muxlislar hattoki mutaxassislar ham ilg'amaydigan jabhalarda juda yam faol aktiv o'yin ko'rsatadigan futbolchilar ham oltin topni olishi kerak deb hisoblayman benzema aytdiku o'sha Uh, rodri vau wow! deydigan ish qilmadi deb balki rodri har uchrashuvda shunaqa ish qilar um, bu shunchaki ko'zga ko'rinmas hmm, o'zi misol uchun rodrini misol uchun har doim sitini kuzatadigan aplni kuzatadigan o'yinchi sftid muxlis sifatida sifat ko'rsak u juda zo'r futbolchi lekin mundoq o'ylab ko'rish kerakda rodri bundan oldingi yil bundanda yaxshiroq edida misol uchun o'sha chempionlar ligasi olganda apl olganda trebl qilganediku o'sha yil finalda ham gol ha bundan ko'proq loyiqroq edi va manimcha o'sha oltin topga ovoz beradiganlar bir yarim yil uchun ovoz berishdi ho p bir yarim yil uchun desa ham bo'ladi va yana bitta faktor bor o'sha rodri olgan mavsum men nima deyapman terma jamoalar futboli har doim birinchi planga chiqadi o'shanda messi shunaqa jahon chempioni bo'lgan va bu har qanaqa anaqa faktorlari sindirib tashlaydi messini finalda o'ynagan o'yini uchun ham rodrini manchester sityda o'tkazgan butun mavsumidan ustun kelishi mumkin kerak bo'lsa chunki u jahon chempionati nima bo'lishidan qat'iy nazar fifa ham frans futbol o'sha jurnalistlari ham jahon chempionatini birinchi planga chiqarish bu fakt shunday ekan buni inkor etib bo'lmaydi ma inkor etib bo'lmaydi shunchaki aytmoqchi bo'lganim rodri deylik o'sha o'tgan yili olganida umuman e'tiroz bo'lmasdi sha holland bilan kurashib holandni ham yutib chiqishi mumkin edi bu yil bo'lsa vinesuus endi o'sha terma jamoani inobatga olmaganda ustunroq edi chempionlar ligasida o'sha sitini mag'lub etib keyingi bosqichga chiqdi va o'sha vavsusfinalda urilgan gol shunaqa man o'sha um, boshida aytganimdek vinis oltin topga munosib lekin rodri ham munosib emas olaymizmunoi <laughs> emas deyolmaymiz o'sha venesuusni xarakterini ham juda ko'p oldinga chiqarishmoqdada jurnalistlar balki yo'q u rol o'ynamaydi yo'q endi misol uchun jurnalistlar ovoz bergan-ku deylik o'sha 100 yuztada ular buni ham inobatga olgan bo'lishi mumkin chunki unga kimdir aytmaydi-ku xarakter nomi deydi misol uchun deylik endi barselonani muxlisida <laughs> <laughs> Uh, yo'q umuman balki real muxlisidir vinisiuusni xarakteri umuman yoqmaydi unga o'sha o'ntalikka qo'ymaganlarni ham ko'rdikku yaponiyalik qanaqadir madaniyatli <what'>? inson shunaqa bo'lishimumkin bo'lishi mumkin ha ho'p oltin to'p masalasi bu borada bahs hech qachon tugamaydi tugamaydi ayniqsa ikki xil fikrdagi insonlar chunki u yog'idan tortish mumkin bu buyog'idan tortish mumkin lekin markaz chizig'iga yetib kelish qiyin murosaga kelish qiyin o'zi sal to'xtadi shu narsa biza endi markazga kela oladigan markazga kelib bir to'xtamga kela oladigan va hammani fikri bir joydan chiqadigan mavzuga keladigan bo'lsak eriktn stefo nihoyat hamma yoqtirayotgan hamma qo'llab quvvatlayotgan quvvatlayditgan hamma o'zi bahs box... bu yoq tarafga o'tib ketdi bahslashib e ketdi bu yog'i esdan chiqib qoldi bunda agar qanaqadir bahs munozaralari yo'q hamma yaktil tenhani ketishiga juda yam rozi misol uchun xavi barselonadan ketgan paytda yo' nimaga hali jamoani qurishi mumkin edi hali nimadirlar qilishi mumkin edi nimaga ge, ketdi zidan realdan ketganda ge, nimaga ketdi zidan shuncha chempionlar ligasini olib bergan bitta omadsiz mavsum deb endi ketqazib yuborish qanchalik to'g'ri yoki solsher ketganida bitta mavsum ikkinchi o'rinda olgandi ikkinchi mavsum mayli sal pastroqga tushgandir lekin yaxshi trener singdirardi o'zini g'oyalarini manchester unated deb kimdirlar ketishni xohlagan bo'lsa qarama qarshi taraf uni ketmasligini xohlagan lekin tenhakmi ketdimi zo'r bu agar yozda bo'lganda shunaqa bo'lishi mumkin edi qaysidir o'sha kubokka olib berdiku degan taraf ham bo'lardi lekin mana bu paytda ketayotgani va o'sha jamoani o'rni pasayib ketayotgani uchun hamma rozi bo'lib qo'ya qoldi oxirgi yettita o'yinda bittasida yutganmidi manchester yunited shunaqjuda yam dahshatli apld vest hemga yutqazdi undan oldin ham misol uchun manchester united qaysidir raqibga yutqazdi nima bu qanaqa qilib yutqazdi deydigan holatga biz u tushmaydigan bo'lib qolgandik chunki istalgan raqibi yutqizishiga biz o'rganib qolganmiz hattoki o'sha chempionshipdagi biror o'rta miyonroq jamoa yutsa ham ho'zi yutishga ham yaqin kelgan kubok o'yinlarida juda ham ko'p yutsa ham biz emi nimaga qanaqa qilib yutqizdi deb hayron qolmay qolgandik va bu darajani erik tenhak ta'minlab berdi erik tenha ayakda yaxshi murabbiylik qilgan o'sha yoshlari yetishib chiqqan <muchilets> osha quturgan ayakdan beri undan keyingi davrda ham boshqardi tizimli murabbiy yaxshi murabbiy lekin apl darajasida emas misol uchun deylik niderlandiya chempionatida yoki fransiya chempionatida bitta yaxshiroq klassdagi jamoani tizim yaratib yaxshiroq boshqarish mumkin bo'lgan murabbiy lekin katta klublarda katta falsafa va katta bosimga dosh bera <laughs> oladigan murabbiy emas ekan u katta bosimga uzun tili bilan javob bera oldi lekin amalda hech narsa ko'rsata olmadi o'zini tutdi shu hmm, bosimga dosh berayotgandek lekin hmm. amalda jamoasi taraflama ham o'yin taraflama ham bu bosimga dosh bera olmadi va erik ten hakni ketgani futbolchilarga ham yoqib ketganday bo'ldi kechagi uchrashuvunaa lesterni beshu ikki hisobda yutdi lester ham aplni hazildakam jamoasi emas agar erik tenhak bilan bo'lganda o'sha jamoaga yutqizib qo'yish ham hech gap emas edi misol uchun lester angliya liga kubogiga bor e'tiborni qaratmadi deydigan jamoa emasda siti qaratmasa agar yutqizib qo'ysa kecha tottenhamga ham yutqizdi ha siti qiziqmas angliya liga kubogiga deya olamiz yoki deylik liverpul yutqizib qo'ysa iinchi tar liverpul ham ikkinchi tarkib bilan o'ynadi liverpulni o'zi resurslar kam kerak emas yoki arsenal yutqizib qo'ysa o'zi jarohatlar ko'p tarkib kerak emas ligada ligadas lekin lester kurashadi o'zi bunaqa jamoalar o'sha bor e'tiborini aplga endi aplga ham qaratadi shunchaki kubok qo'lga kiritish uchun bu osonroq ikkita chempionatda ham harakat qiladi o'sha angliya kubogi va angliya liga kubogi qaysidir ma'noda o'sha murabbiy uchun bu najotda agar pastga tushib ketib endi past pastki o'rinlar olsa ketma ket yutqazib tursa mana shu faktor evaziga murabbiy qolishi mumkin postda shunaqa va -e kechagi uchrashuvda manchester united beshu ikki hisobida g'alaba qozondi bu tenhaning yo'qligi futbolchilarni kayfiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatayotganidan dalolat va tenha o'rniga sanga savol bergan bo'lardim qaysi murabbiy kelgani yaxshiroq o'zi amori bilan deyarli kelishuv amalga oshdi shunchaki sal oldinroqqa to'xtaldik o'sha <laughs> manester o'zi agar shunaqa bosim katta bo'lib ketgan jamoalarda murabbiyni ishlari o'xshamayotgan ketken, jamoalarda ketganidan keyin o'sha murabbiy uch to'rtta yoki beshtagachasha ko'proq qancha qanchaga yetsa ko'p ko'p o'yin demoqchiman g'alaba qozonishadi ketma ket, ket seriyalar qayd etiladi bu o'sha sulsher ketganidan keyin kuzatilgan yoki Fr chelsida frank lempert ketgandan keyin kuzatilgan bu tabiiy o'sha futbolchilar ham bosimni qaysidir ma'noda yengib o'tishadi o'sha murabbiy o'zi bilan olib ketadi bosimni va futbolchilar erkin o'ynashni boshlashadi o'sha manchester united ham kecha shu kuzatildi kazimironi gollari gollari ikkita gol urdi yoki brunoni qanchalik erkin o'ynagani o'sha kazimironi goliga ham assistentlik qildi juda erkin o'ynadi jamoa lekin himoyada hali ham sal muammolar bor o'sha ikkita golni ham deyarli himoyachilar sovg'a qildi bu endi Uh, ruben amorimga vazifa uh, endi sporting mm, sportingda uh, umuman hali yutqizmagandi bu mavsumda sporting yaxshi boshqardi uh, portugaliya chempionatida ham birinchi o'rinda ketyapti uh, va uni vazifasi bu buyog'i hozir jamoa juda zo'r mm, manimcha o'n um, birinchi noyabrlardanmi Nə keladi ungacha loy boshqarib turadi jamoani deyarli kelishuv amalga oshgan juda tez bo'lib ketdi erik ten ha ketdi ertasi kuni fabriso romano hervi go dedi ya'ni uh, ruben amorim manchester united bosh murabbiy rubin amorim mm, esingizda bo'lsa o'sha yil boshida liverpul klub tark etgandan keyin mm, asosiy mm. nomzod sifatida amorim ko'rilayotgan <laughs> uh, lekin o'sha uchta himoyachi bilan o'ynashi mm, liverpul tizimiga tushmaydi shuning çum, uh, uchun so'nggi pallada shartnoma tuzilmadi u bilan va u yana sportingga qaytib ketdi amorim juda yaxshi murabbiy sportingni ham o'sha kyokrish juda zo'r o'ynayapti o'sha uni asosiy mana shu murabbiy ochib berdi deyaveraylik chunki u braytonni o'yinchisi briytonda ochilib keta olmagan misol uchun roberto de derbida zo'r futbolchilarni ocha oladigan murabbiy uni ocha olmagan amorim uni juda zo'r o'ynatyapti keyingi yil aplni to'rtta jamoasi ham qiziqyapti balki manchester unitedga kelib qolar o'sha murabbiy effekti bilan rubin amori uchta himoyachi bilan o'ynaydi uch to'rt uch yo'q uch to'rt ikki bir sxemasida o'sha sportingda mana shunday ishlarkan manchester unitedda ham mana shu sxemaga o'tsa kerak va hozirgi tartibsiz manchester united himoyasini uchta himoya liniyasi bilan tartibga keltirish mumkin ha keyin o'zi ma oyladim, man o'yladimda yil boshida deylik juda ko'payib ketdiyu himoyachilar nimaga sotmayapti deb o'yladimda vindelyov misol uchun umuman o'yin amaliyotsiz qolib ketishi mumkin nega ketmayapti jamoadan keyin endi bu mani o'ylashim manchester united balki o'sha yoz boshida deylik erik ten tenhak ketsa deb bir reja tuzib qo'ygandir amori kelishiga <coughs> misol uchun himoyachilar juda ko'payib ketdiku sanaylik hari maguayr delix aleksandro martinez uchta yaxshi himoyachi keyin yoro jarohatda Johnny jonni evens viktor lindelov Maguire makuar boshasa oltita himoyachi borda misol uchun almashtirib almashtirib o'ynatsa ham bo'ladi-da, amorim amorim uchun yaxshi himoyachilar bor hali ham bemalol uchta himoyachi bilan qursa bo'lay. o'sha juda tez murabbiy kelgani ham balki shundan dalolatdir yangi rahbariyat o'sha tizim yo'lga qo'ymoqchi va har misol uchun amorim ketsa ham deylik yana bir bir reja bordir rahbariyatda ha amorim ketish uchun ham reja bor endi bunchalik tez ten hai o'rniga murabbiy topgandan keyin balki bordir ho'p o'sha amorini aytyapsan u keladigan bo'lsa uchta himoyachi bilan o'ynaydi deyapsanu va undan tashqari uchta himoyachi o'ynalgandan keyin ikkita lateral <laughs> bo'ladi o'sha qanotdan ham vinger vazifasini bajaradigan ham qanot himoyasida o'ynay oladigan va zo'r tomoni shundaki muda bunaqa futbolchilar ham bor bu funksiyani juda ham zo'r bajaradigan dalot bor mazraiy bordalo amatni ham qo'ysa bo'ladi bu pozitsiyaga juda ko'p yuguradigan yarim himoyachilari ham borda erikson misol uchun o'sha pressingdan chiqib ketishga yaxshi o'ynab bera oladigan kazimiro ugarte hali moslashadi tarkib hali ham borda bruno misol uchun o'ynayman deb turibdi kechagi o'yinini ko'rib nimaga bunaqa o o'ynayapti deysiz hozir emyuni biz natijalar jihatdan ko'mib tashladiku qanaqa ko'zga biroz sovuqroq ko'rinadigan jamoa bo'lib qolgan lekin mundoq tarkibiga yaxshilab nazar bilan qarasa qanaqa yorqin nomlar bor bora shunaqai bruno fernandeshs mara ugarte yoro lisandro martines jahon chempioni va delix hujumda zirksi qancha jamoa uni olaman deb oshiq bo'lib ololmay yurdi holand ham juda judayam yaxshi klassdagi futbolchi deylik hmm, boshqa jamoalar apldagi boshqa jamoalar markazdagi hujumchilar maqtaymiz u yaxshi hujumchi zo'r hujumchi jeksonni ham jeksonni ham o'sha memlar qiroli bo'lib ketgan nikolas jeksonni ham odam qildida mareska hozir nikonga joy bermayapti nuknu qaytdi konferensiya ligasida o'ynab yuribdi as asosiy tarkibga tusholmay asosiy tarkibga tushirmayapti o'sha darvozani yaxshi ko'rmaydigan nikolas jeksonni ham Uh, yaxshi futbolchiga aylantira oldi murabbiy va men bemalol ayta olaman hoyland nikolas jeksondan klass jihatdan ancha ustun chelsi uni o'zi uh, ikkinchi hujumchi qilish uchun alternativ variant yani. zaxirada olib uh, uh, sekin sekin asos tarkibga qo'shish uchun olib keldi va nukunku jarohat olib qoldi o'shani aziga jekson asosiy <coughs> hujumchi bo'lib ketdi o'n ikki million yevroga kelgan o'n okay, şey ikki yoki o'n beshdi adashmasam lekin hoyland yetmishga kelgan va holind potensiali yuqori baholangan atalanta o'sha zirksei ham bemalol e, top hujumchi desak bo'ladi faqat biz memlar qilib e, ularni biz emas o'sha futbol auditoriyasi ularni memlar qilib ularni asl klassini e, bekitib qo'yyapti o'zlari ham bunga sababchi manchester unaytedni o'zi sababchi reshford ham yaxshi futbolchi garnacho ham yaxshi futbolchi rashfordda o'sha mubappe ikki nol versiya deyishadiyu reshfordda tezlik bor rashfordda yaxshi zarba bor reshford tenhak o'sha ronaldo ketgan mavsumda bitta mavsumda apl o'n sakkizta gol urgan dahshatli o'yin ko'rsatgan rashford o'sha yevropa ligasida ham barselonani chiqarib yuborilgan paytda antoni ham o'sha uchrashuvda gol urgan umuman yaxshi jamoa prosтa shunchaki rishfirdni hozir o'yini chiqmayapti o'yinini chiqarib bera olishmayapti mm, desak ham bo'ladi garnacho ham misol uchun olib qaraydigan bo'lsak haqiqiy talant deylik barselonada talantlar yetishib chiqadi sitida shunaqa talantlar yetishib chiqadi va boshqa jamoalarda arsenalda yetishib chiqadi deylik uslubga tushira olsa yaxshi o'ynata olsa xuddi saka o'ng qanotda foydali futbolchiga aylanib ulgurib bo'lganu o'sha on o'ng qanotda arsenal haq egasiga aylanib qolganu ustubga tushirgan o'sha qanotdan dribling qiladi kirib keladi zarba yo'laydi gol uradi deylik saka barselonaga o'tsa yoki real madridga o'tsa bunaqa o'yin ko'rsataolmasligi mumkin lekin mana Man shu Man arsenal tizimida ochilgan yayragan gana ham shunaqa ajoyib vinger yasasa bo'ladi hozir biroz o'yinida balans yo'q bir pastga tushadi bir tepaga ko'tariladi shunaqa o'yin garnachoda lekin bitta yaxshi murabbiy kelib mana shu butun jamoani yaxshi mexanizmga aylantira olsa bo'ladi biz ko'rdik bu mavsum bitta murabbiy kelib u qadar ham yaxshi o'yin ko'rsatmayotgan u qadar ham top klassda o'ynamayotgan ba'zan tushunarsiz mag'lubiyatlarni qabul qilib olayotgan va və... kutilmaganda qayerdadir muammo himoyasida muammo hujumda gollar ura olmaydigan jamoani balansga olib keldi nafaqat balansga olib keldi balki yuqori klassga ham olib chiqa oldi istalgan raqibiga istalgancha gol ura oladigan jamoaga aylantirdi muxlislar menimcha tushunib oldi qaysi jamoa haqida gap ketayotganini menimcha manchester unitedga ham yaxshi murabbiy kela olsa tenhakdan farqli futbolchilar bilan do'st bo'lib Osh tiu, blan, bo gen, bo gen, mas, o'sha tarqab ketdiyu hmm. ronaldo bilan kiyinish xonasida bo'lgan suhbati kiyinish xonasida bo'lgan suhbat emas o'sha voqea ronaldoni kiyinish xonasiga kirishga ham taqiq qo'ygan top murabbiylar bunaqa ish qilmaydi top murabbiylar har qanday top futbolchi bilan jahon darajasidagi futbolchi dara bilan futbol yaxshi futbol munosabatlar o'rnatadi orna agar uni jamoadan ketkazmoqchi bo'lsa ham chiroyli xayrlasha oladi gvardiola misol uchun sitiga kelgandan keyin qancha futbolchilarni tarkibdan quritdi qo'pol qilib aytsak quritdi lekin haydadimi yo'q to'g'risiti uchun qilgan ishlaring men shaxsan bunga qarsak csalaman sen judayam yaxshi futbolchi bo'lding sitida lekin endi man sani jamoamda ko'rmayapman ha david silva shu tariqa ketdi fernandinyo david aguer aguero ham shunaqa qib keti serxa david aguero ancha bo'ldi futboldan ketganiga serxa aguero ham shu tariqa jamoadan ke umuman ko'plab futbolchilarni shunchaki chiroyli bular o'ynab ozgina o'ynab o'sha mm -hmm. gvardiola davrida o'ynab ketganlar yoki jo hard misol uchun shunaqa umuman tushmaydi pe gvardiolaga va darhol kelishi bilan birinchi bo'lib aytgan bo'lsa kerak adashmasam aytgandi shunaqa Shuna o'sha sani jamoamda ko'rmayapman deb ha tenha bunaqa qilmadi ten ha haqiqatdan konfliktga borib futbolchiga nima uh, deydi choralar ham ko'rishni boshladi murosa qilishni xohlamadi sancho misol uchun manchester unatedda balki yaxshi o'ynab ketgan bo'lardi endi endi o'zini ko'rsatib ayrim uchrashuvlarda gol urib sanchu ham halia manchester united futbolchisi umuman olganda zo'r tarkibda zo'r tarkib ha qo'shilaman deylik grinvudni ham murabbiy olib qolsa bo'lardi m jamoada chunki mibappeni ko'rdikku luis rike o'sha umuman o'ynatmanglar degan futbolchini oltmish daqiqadan tushirib tushirib o'ynatdi o'sha boshida biz luis rike bilan konflikt bo'lgan deb o'yladik lekin u ketganidan keyin ma'lum bo'ldi bu rahbariyat tomonidan qo'yilgan vazifa edi Greenwood o'ynab ketardi manchester Unitedda, u ikkita oyoqda ham bir xil zarba bera oladi juda tezligi yuqori o'sha yana ham bosimni ko'paytirmaslikni xohladimi rahbariyat uni olib qolmadi lekin mana marselda dastlabki etada zo'r o'ynadi endi marseli adashmasam liga 1 da 3 o'rinda yoki ikkinchi monako borligi uchun uchinchi o'rin bo'lishi mumkin uchinchi o'rin birda psj ikkida monako uchda ha oxirgi o'yinda pshga yutqizib qo'ydi c картоhk bilan shunga tushib ketgan hop umuman olganda mana tarkibdagi futbolchilar tarkib yaxshi emas deyishimiz mumkin tarkib yaxshi deyishimiz mumkin va biz bitta tarkib haqida shunaqa xulosaga kelishimiz mumkin agar murabbiy futbolchilarni yaxshi o'ynata olsa misol tariqasida o'tgan mavsumga rafinyani biz taxdi derdik bu mavsum oltin to'p berish haqida o'ylab qoldik uni barselonani yetakchisiga aylantirdi murabbiy sardor sardor qildi bundan tashqari levandovskiyni davri o'tdi deyishdi levandovski hozir to'pirar to'pirar o'yinlar sonidan gollar soni ko'proq misol uchun o'tgan mavsum chelsida ko'p tanqid qilgan futbolchilarimiz judayam ko'p tanqid qilgan futbolchilarimiz o'sha nikolas jekson boshchiligida sekin astalik bilan klassini ko'rsatishni boshlayapti biz boshqacharoq qarashni boshlayapmiz misol uchun aytadigan bo'lsak qanot uh, vinger hozir ismi uh, esimga kelmay no? qoldi palmer yo'q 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 yo. ha <laughs> <laughs> madueki madueki maduekeni biz qanaqa futbolchi tipida ko'rardik chelsida ko'proq zaxirada o'tirardi uh, ba'zi uchrashuvlarda tushardi yugurib berardi qanaqadir anavi penalti talashib yurardi penalti talashib yurardi u qadar ham fikrlashi kuchli bo'lmagan shunchaki yugurib bera oladigan futbol sifatida ko'zga tashlandi va finish ham nol deb qayd etilardi lekin hozir bu mavsumda asistlar qilyapti gollar uryapti hetrik qildi reyshford hali xetrik qilmagan aplda madoka qildi umuman olganda murabbiy futbolchini ochib bera olsa o'ynata olsa har qanday futbolchidan maqsadli foydalana olsa futbolchilar ham o'ta yomon klass deb bo'lmaydi manchester unitedda yomon klass deb bo'lmaydi emas hattoki o'rta klass yoki tepa klassdan pastroq deb ham bo'lmaydi hammasi manchester unitedda o'ynayotgan futbolchilarni deylik ellik oltmish foizi jahon darajasidagi futbolchilar man o'zi uh, deylik manchester unitedga hali to'liq baho berolmaymiz vanniterloyn bir ikkita o'yinini ko'rib baho berishimiz mumkin van nisterloy uh, yangi murabbiy kelganda menimcha to'liqroq yana to'xtalamiz o'zi yetarlicha to'xtaldik manchester unitedga endi uh, aplga o'tsak o'sha o'tgan turda uh, markaziy bahslar bo'ldi endi bu turda ham o'zi aplda har turda markaziy bahslar bor o'sha bu turda bo'ladigan markaziy uchrashuvlarni bitta eslatib o'tib ketsan bu turda markaziy bahs liverpul brayton uh, yana, yana bor endi <coughs> birinchisi deylik liverpul brayton liga kubogida ham kecha o'ynashdi uch ikkiga <laughs> liverpul yutib ketdi ikkala jamoa ham asosiy tarkibni tashlamadi endi bu o'yinda haqiqiy chiroyli o'yin ko'rsak bo'ladi va yana biri a, yana ikkita saniy tottenham aston villa va chelsi manchester united undan tashqari arsenal raqibi nyukasl esdan chiqib qolibdi bu ham yaxshi o'yin bo'ladi birinchi o'yin ekan boshlab beradigan manchester city borenmut bor va bo'ldi qolgani o'rta darajadagi jamoalar ho'p to'xtaladigan o'yinimiz arsenal nyukasl hamda chelsi manchester unitedga to'xtalib o'tsak hozir ko'p tilga olganimiz chelsi manchester uniteddan boshlaymiz manchester united mavzusini sovutmasdan fikrlar qanaqa h durrang bo'ladi chunki chelsi juda zo'r jamoa buni o'yinini ko'rib boryapmiz o'sha pressingdan juda zo'r chiqib ketadi jamoa qanotlarda bir xil darajadagi futbolchilar tezkorlik ha zaxiradan ham xuddi o'sha darajadagi futbolchilar charchagan paytda tushib o'yinni bir xil darajaga yana chiqazib beradi yana o'sha nimalarni bo'ladi o'sha qanotdan kirib zarba berishi kol palmerni jamoada borligi o'sha o'tgan o'yinda ham chelsi yomonroq A, va, endi kamroq vaziyatlar yaratdida ikkiyu birga yutdiku qaysi nuka nukaslda lekin bu uh, nyukasldan ha kol palmer o'yini olib chiqib ketdida jamoani o'sha bitta goli va asist emas uchinchi pasi bitta hisoblanmagan gol ham bo'ldi shunaqa manchester united bo'lsa bu o'sha aytib o'tganimiz murabbiyni ketishi eforya eyforiya o'sha bosim yo'q hozir jamoada van nisterloydan hmm. ham hech kim hech nima kutmaydi chunki van nisterloy o'zi ham kutmasa kerak uchta o'yini bor keyin baribir ketadi e, yangi murabbiy deyarli kelishi aniq shunaqa payt futbolchilar ham bilishadi yangi murabbiy kelyapti o'zini yaxshi ko'rsatib olishi kerak va maksimal o'ynab beradi barcha futbolchilar va shuning uchun e, durrang kutyapman Uh, ikkala yana har doimgidek chiroyli futbol bo'ladi chelsi umuman himoyaga yotib olmaydi manchester united ham himoyaga yotib olmasa kerak endi sal himoyaviyroq o'ynashi mumkin chunki vanisteroy ham aslida uchta himoyachi bilan o'ynaydigan murabbiylar sirasiga kiradi hozircha bitta o'yinda o'zgartirib yubormadi bilmadim balki chelsiga qarshi o'yinda uchta himoyachi bilan tushar amorimga ham tayyorlash uchun jamoani lekin ko'rish kerak bu o'yinni faqat ko'rish kerak mazza qilib o'sha eyforiya bilan um, yutib ketishi mumkin emy degan fikrlar kelyapti lekin chelsi hozir yaxshi formada chelsi qaysidir joyda qoqilib o'sha yana eski darajasiga qaytib qolishi hech gap emas jamoanihoi kayfiyati juda yam zo'r A, tizim hali to'liq уstanовka bo'lmadida bu jamoaga tizim hali to'liq ustanovka bo'lmagani uchun biror joyda qoqilishi tabiiy lekin men manchester unitedga qarshi uchrashuvda to'g'risi xoqilishini kutmayapman chunki juda ham zo'r kayfiyatdagi va asta sekinlik bilan o'yinida qanaqadir sxemalar ko'rina boshlagan elas elas ko'rina boshlagan chelsi bu uchrashuvda manchester unitedga yutqazmasa kerak men uchu bir hisobdagi g'alabani kutyapman chelsidan ikki <cok> ikki durrang menda ho'p <cok> keyingi o'yin liverpul hamda brayton liverpul hamda brayton mm, bu ham ochiq futbol arneslot uchun uh, sinovli o'yinlardan biri bo'lad yana biri chaensi o'tkazib oldi juda zo'r chiqdi bu o'yindan endi brayton brayton bilan ham mana shu uh, o'yini o'zi kubok o'yinida ham liga kubok o'yinida ham ko'rib oldi to'liq bo'lmasada va arnes lotni ham o'sha moslashuvchanligi hayron qoldiryapti har bir o'yinga alohida to'xtalyapti arsenal edi oldingi oyind chelsi deb yubordim arsenal bilan o'yinda ham durrang o'ynadi jamoa va bir narsaga e'tibor berdim manchester united yoki chelsiga qarshi o'yinlarda jamoa to'rt futbolchi bo'lib pressingga borayotgandi o'sha o'shtushyotgandi va to'rtta futbolchi o'sha uh, hujumchilar markaziy hujumchi vengerlar pressingga borishayotgandi lekin arsenalga qarshi o'yinda bormadi nega chunki arsenal, arsenal pressingdan juda zo'r chiqib ketadi edigar dirijorligida lekin edigor yo'q edi emeri paytida ham o'sha birinchi ishlagan narsasi bu o'sha pressingdan chiqib ketish o'sha chiroyli relslar ko'rardikku hamma hamma futbolchilar hujumda qatnashgan presinpay ha sanchez uh, deymizmi yoki o'zi shunaqa chiroyli harakatlar chiroyli hujumlar bilan gol kiritgan va shu moslashdi oldinga bormadi orqaroqda kutib oldi va ikki ikki durrang arsenalda arsenalga yana to'xtalamizku bu uchrashuvda ham sal sezildi hisobga o'ynash ancha oshib ketyapti artetada bunga balki nyukasl bilan o'yinda to'xtalarmiz liverpulga to'xtalsak liverpul o'sha slo juda zo'r moslashishi evaziga raqiblarini yutib kelyapti braytonni hamncha qiynalmasa kerak bu brayton oldingi braytonlarga nisbatan lekin ancha himoyaviyroq himoyaviyroq emas hisobga o'ynaydiganroq deylik o'sha biru nol hisobida yutgan o'yinlari bo'ldi va ikkiu nolni olmay qolgan o'yini bo'ldi vulverhemptonga qarshi uchrashuvda nisbatan orqaroqda o'ynaydi oldingi brayton umuman himoyani o'ylamasdi va to'liq oldinga borardi va ko'p yutqizardi bu brayton nisbatan endi baribir braytonku nisbatan hisobni ham o'ylaydigan jamoa ekan o'sha pozitsiya joylashuvlari ham oldingi braytonlarga nisbatan biroz orqaroqda -or bu balki tarkib jihatdandir lekin hozircha bu ko'proq ish beryapti oldingi braytonlar bunchalik endi mavsum boshida bunchalik oldinga chiqqanmidi qarab ko'rish kerak ho'p liverpul hamda brayton uchrashuvi haqida avvalambor gapiradigan bo'lsam mm. brayton nima bo'lgan taqdirda ham liverpul hujumkor jamoa ekan deb himoyalanadigan jamoa emas ming himoya chizig'i o'sha himoya liniyasi orqaroqda bo'lgan taqdirda ham biz oxirgi besh olti yilda ko'rayotgan braton birorta jamoaga qarshi uchrashuvda ikkinchi planda o'ynashni to'g'ri statistika bo'yicha zarbalar kamroq bo'lishi mumkin yoki aniq zarbalar kamroq bo'lishi mumkin to'p nazorati kamroq bo'lishi mumkin lekin shunchaki to'pni raqibga tashlab qo'yib o'ynashni bilmaydi va bu liverpul uchun eng ko'p xavf tug'diradigan jihatlardan biri hozirgi liverpul uchun ham deya olaman avvalgi liverpul uchun ham hujumga hujum bilan javob bera, bera oladigan jamoalar ko'proq xavf tug'dirgan nimaga eng ko'p liverpul ozor chekadigan jamoa brayton bo'lgan bir paytlar uchu nol <laughs> uchu bir hisobdagi mag'lubiyatlar yoki liverpul realga qarshi uchrashuvda shunchaki noola jamoaga aylanib qolardi nimaga real ham hujumga qarshi aksar hollarda hujum bilan javob beradi yoki shunchaki qarshi hujumda zo'r qilib olib ketadi o'sha chempionlar ligasi finalidagi kabi aytadigan bo'lsam notingen forestga qarshi uchrashuvda liverpul ochko yo'qotdi notingen forestni ham bemalol ayta olaman misol uchun aplda bir paytlari vulverhempton bo'lardi o'ta chuqur himoyalanib himoyaga yotib olib amallab achkolarni qo'lga kiritib ketib kuchli jamoalarni qiynaydigan lekin hozir yaxshilab qarasang tartibli himoya arsenalda bor sitida bor ular himoyaga yotmaydi chunki himoyasi tartibli lekin aplda to'g'risi qolmadi manimcha himoyani o'ylab himoyaga maksimal urg'uni berib o'ynayditgan jamoa evertonni ham berib qo'ydik shondac endi kelgan paytlari everton o'sha biru nollar jamoasi edi yoki bir nolga yutardi yoki shu hisobda yutqazardi arsenalni yutib qo'ygan esimda biru nol hisobida gudison parkda adashmasam lekin ayni vaqtda everton ham ikkiyu uch hisobida <mursos> mag'lubiyatga <mursos> uchragan <smans> o'yinlari <imit> yoki otishmagaylanib ketgan o'yinlarni juda yam ko'p <gì> ko'ryapmiz shunday ekan brayton ham liverpulga qarshi uchrashuvda himoyalanmaydi yo buni evaziga yirik hisobda mag'lub bo'ladi yoki biz juda judayam chiroyli uchrashuv guvohi bo'lamiz mana shu uchrashuvda deylik braytonda liverpulni himoyachilaridan ham o'tib keta oladigan ijrochilar borda misol uchun mitomani aytish mumkin yoki welbec yoki yaxshi darajadagi hujumchi ferguson umuman olganda mitoma misol uchun aplda hozir head to hetda istalgan himoyachini aldab, aldab o'ta oladigan darajada o'sha vingerlik sifatlari bo'yicha men shaxsan beshta futbolchidan biri sifatida ko'raman va bunaqa tarkibida mashalliqlari bor jamoa liverpulga qarshi uchrashuvda hozir oson g'alaba qozonadi deyapsanku ishon qiyin o'yin bo'ladi liverpul uchun Liverpool uchun deylik chelsini yoki manchester unaytedni yoki tottenhemni yutish osonroqdir lekin shu kabi Brighton va bu mavsumdagi o'tgan mavsumdagi emas bu mavsumdagi Nottingham forest ekzotik jamoa ekzotik jamoalarga like, qarshi uchrashuvda liverpul qiynaladi chunki liverpulni no o'zi ham ekzotik ha nottingham forestga qo'shilmayman fikringizga nottingham bu man o'sha ko'rgan o'yinlarda bu xuddi movrni jamoasidek ko'rildi ko'rindi man shunaqa mavrinyo bilamizku o'sha himoyaga quradigan hamma buzuvchi futbolchilarni yig'ib oladi va notingemda shunaqa ko'rindim endi ikkita juda tezkor vingeri bor ular istalgan payt qarshi hujumga 'tdi shunaqa mavrinoni misol uchun hozir moverni jamoasi deyapsanku moverni jamoasida misol uchun deylik morni emas simyoni jamoasini misol qilib keltiraylik shu himoyaviy jamoalarni misol qilib keltiradigan bo'lsak ularda ko'proq ikkita hujumchi o'ynaydi lekin ulardan farqli noin foes o'sha tezkor vingerlar bor va bitta qotil hujumchi khris fud bor yangi zerlandiya misol uchun aytadigan bo'lsak notini forest butun tarkib jismonan kuchli tez yugura oladigan birga birda o'sha hettuetda futbolchini alday oladigan ajoyib tarkib yig'ilgan misol uchun forestda vaziyatdan kelib chiqib himoyalanib qarshi hujumda aktiv futbol ko'rsatadi vaziyatdan kelib chiqib kerak bo'lsa sal o'rta miyon ra, raqib bo'ladigan bo'lsa misol uchun o'tgan turda uchu bir hisobida g'alaba qozondi agar sen aytganday jamoa bo'ladigan bo'lsa biz biru nol hisobidagi g'alabani ko'rgan bo'lardik a, va endi man aytmoqchi bo'lganim o'sha kuchli jamoalar bilan o'zidan bir daraja kuchli jamoalarga qarshi butunlay himoyaga yotib olib qarshi hujumda o'z imkoniyatini kutadigan jamoa o'sha chelsi bilan ham biru bir o'ynadi hujumga o'tmadi emas qarshi hujumda o'ynadi va chelsini o'sha taraflama qiynadi yo'q qarshi hujum hamdey bo'lmaydi o'ziga berilgan imkoniyat payti hujum qiladi misol uchun manchester siti chelsi ham top nazoratini hozir o'rnatyaptiyu ko'proq jamoada Uh, arsenal ham shu kabi jamoalar bular to'p nazoratni haddan ziyod ko'p amalga oshiradi raqib to'p tushishi bilan raqib to'p nazoratini yo'q mana qarshi Yo, man, hujum tushuntira olmayapman uh, arsenal manchester city chelsi barselona bu jamoalar to'pni o'zida haddan ziyod ko'p ushlaydi hozirgi barselona emas avvalgi barselon raqib esa to'p tushishi bilan o'ziga to'p tushishi bilan ular bunaqa mayda paslar o'ynash uchun ularda resurs yo'q o'yin bazasi yo'q sxema bunga moslashmagan va ular to'p o'ziga tushishi bilan uchta to'rtta beshta oltita yettita uzatma bilan hujumni hal qilishga urinadi va bunga potensiali bor misol uchun bitta vingerga to'pni uzatadi va o'sha vinger o'zini harakatlari bilan jarima maydonchasi yaqiniga keladi uzatma amalga oshiradi va balki gol yoki golmas hujum qilish uchun ko'p ham o'ylanmaydigan jamoalar shuni evaziga faqat qarshi hujumda o'ynaydigan jamoadek ko'rinadi himoyaga misol uchun maksimal yotib olmaydi biz shunaqa jamoalarni bilamiz farq juda yam katta bo'lishi kerak himoyaga maksimal darajada yotib olish uchun farq juda katta bo'lishi kerak lekin notinn forest ham bemalol liverpul bilan o'yin borasida ta, ham talashib qo'ya oladi yoki chelsi bilan ham shunchaki raqib to'pni bergan paytda noi forestda pas pas o'ynab o'tiramizmi bitta uzatma long go ber hujumga chiqib gol olib kelamiz shunaqaroq o'ynaydigan jamoa nisbatan ko'p to'xtalardik o'zi keyin balki top jamoa bilan o'ynaganda yana bir to'xta ha, umuman oladigan bo'lsak aplni o'rta miyonalar orasida umuman kim bo'lishidan qat'nii misol uchun bu mavsumdagi braytoni ham hisobga qarab hisobga o'ynaydiganroq jamoaga aylantiri deyapmiz hmm. bitta jamoa bor hisob <usup> hisobiga qarab o'tirmaydi jamoa jamoasiga qarab o'tirmaydi kimligiga ham qarab o'tirmasdan otishmadi gol pul brenfordda an uchta gol otdi to'rtta gol otdi bu yoqdaa top jamoalarga qarshi birinchi daqiqadan hisobni ochib misol uchun manchester bilan ham o'yinini ko'rdik brenford mana aytsak bo'ladi raqib raqibpaqiiga qarab o'tirmasdan hujumga mm -hmm, nagli tam. nagli bosigan jamoa yoki hozir to'rtu ikki besh u ikki oltiu ikkiga -ke, yutqizib ketadi yoki yutib <yokie> ketadi tomas frank jamoasi notingem forest dan uh, tarkibdagi resurs jihatdan brendfordga o'xshashroq misol uchun mobmu yoki ya visa uh, yanelt yana juda uh, judayam ko'plab tezkor futbolchilari bor uh, brendfordni ham o'sha qotil baquvvat <yokie> tezkor futbolchilar va notingemda ham shunaqa notinhemda biroz farqi hozir man senga простa solishtirib farqini keltirib beryapman biroz тактичныйroq biroz o'ylaydi shunchaki oldinga tashlanmaydi mudofaani ham o'ylagan holda oldinga o'tadi lekin to'liq himoyaga yotib oladigan avtobus jamoa emas mana ko'rish kerak uni man baribir qo'shilmayman keyingi o'yinga o'taveraylik o'zi ko'p qolib ketdi bu mavzuda hali mavzularimiz ko'p nyukasl arsenalo' Ah, nyukasl arsenal uchrashuviga ko'p to'xtalmoqchi emasman ar ozgina arsenal qoqildi biroz borenmutga qarshi uchrashuvda qoqildi manchester sitiga qarshi uchrashuvda oxirgi daqiqalarda alamli mag'lubiyat liverpul bilan qabul qilib oldi liverpulga qarshi uchrashuvda hamarsenalda hozir biroz turg'un qanaqadir qiyin davrda da. qiyin davr jamoada jarohatlar ko'p lekin nima bo'lganda ham bu arsenal hozirgi apldagi uchtadan bitta klassdagi jamoa nyukaslni yutishga to'g'risi men shubha qilmayman nyukasl qanaqa jamoaga aylanib qoldi biz ikki mavsum yoki hech bo'lmasa o'tgan mavsumdagi nyukaslni ko'rmayapmiz bizga syurprizlar taqdim eta olmayapti bu nyukasl misol uchun aytadigan bo'lsak bitta qilgan zo'r syurprizi siti bilan durang o'ynagani boshqa biz nyukasldan to'g'risini aytadigan bo'lsak surprizlar ko'rmayapmiz shunday ekan arsenal ming o'zini yomon holatda jarohatlar holatda va formada bo'lmay turgan holatda hozirgi formada bo'l formada emas umuman daraja jihatdan o'sishga erisha olmagan progress kuzatilmayotgan va ıı, bir top olti jamoa orasiga kirib endi o'rta miyona va hatto hozirgi holatda top o'nda ham ko'rmaymanda nyukaslni bunaqa jamoani manimcha arsenal yuta olsa kerak oson oson demayman lekin bitta ikkita to'p farqi bilan arsenalni yutishini kutyapman man qo'shilaman eddiha o' o'smayapti bu yog'iga lekin arsenalga qarshi o' liga kubogida chelsini chelsiga yaxshi bosh og'riq bo'la oldi va mag'lub etdi arsenalga qarshi ham bosh og'riq bo'la oladi hali ham o'sha pressing qilish borasida o'sha raqibni yovoyi pressingi bilan ancha qiynayapti arsenalga ham yaxshi bosh og'riq bo'la oladi lekin arsenal o'sha jarohatlarga qarshi yoki lga qarshi futbolchilarni moslashtirayotgani shunchaki bravo artettaga deylik pen whiyt liverpul bilan qarshi o'yinda markaziy himoyada o'ynadi umuman uh, william saliba o'rnini bildirmadi yo'q yeah, ben wvayt o'zi braytonni o'ynagan ha u aniq o'sha himoyachi bo'lgan lekin u uh, ancha payt qanot himoyachisi bo'ldi va bu endi birdaniga salibadek o'yinchini o'rniga o'tganda bu biroz xatolar sezilishi kerak edida lekin umuman sezilmadi demoqchiman o'sha golga ham ben wvayt assistentlik qildi bukayo buaosa goliga va bukayo saka ham o'sha o'tgan podkast undan oldingi podkastda gaplashgan edik apl jamoalari sir tutadi deganingizd shunaqa bo'ldi bu umuman tushmaydi umuman tushmaydi emas tayyor emas tayyorma yigirma besh foiz ehtimol yigirma besh foiz bu juda kamda tushmaydi tushmaydi deyildi va oxirgi o'sha bir soat qolganda tarkiblar chiqqanda mundoq ko'ryapmiz saka asosiy tarkibda jamoa sardori va o'yinda ham jarohatini o'sha endi to'qson daqiqa olmaganda zamen bo'ldiku almashtirildi bo, ungacha bilmadik xuddi <coughs> jarohatsiz bemalol o'ynagandek o'ynadi juda ko'p liverpul futbolchilariga bosh og'riq bo'la oldi va bu sakani qaytishi yana jamoaga ishonch beradi endi bitta edikor qoldi sakani o'zini qaytishi ham katta gapda misol uchun jarohatlar qanchalik ko'p bo'lmasin jarohatlarni o'sha salmog'iga taroziga qo'yib ko'rganda sayka edigar umuman og'ir tosh bosib ketadida misol uchun saliba jaroh dasa saliba zo'r himoyachi saliba hamda gabriel mudofaani haqiqiy arsenaldagi eng kuchli namoyondalari almashtirib bo'lmaydigan futbolchilarga aylanib qoldi lekin to'satdan jarohat olib qoladigan bo'lsa bu talofatni o'rnini biroz kamaytiradigan timber kafoini okay, qo'ysa bo'ladi mana ben watni o'zi ham o'ynasa si bo'ladi bu pozitsiyada lekin saka yoki edigar bo'lsa albatta bitta joy ishdan chiqadi o'rnini misol uchun salibani sifatida salibani kachestvalaridi to'ldirib berolmasa ham hech bo'lmasa misol uchun to'qson emas sakson bo'ladida misol uchun saliba bitta himoyachini funksiyalarini to'qson foiz bajarsa hop timbera sakson bo'ladi lekin saka bo'lmasa o'sha kiradi o'sha qanotda kreativ o'sha qanotdan misol uchun bu mavsumda qancha assist amalga oshirdi ah jarohat olgunicha assistlar bo'yicha yetakchie manimcha hozir ham aplda assistlar bo'yicha yetakchi bo'lsa kerak adashmasam yoki edigar markazda balansni ushlab beradigan futbolchi u o'yin payti to'g'risini aytadigan bo'lsam rodrini o'yinini boya maqtadimu agar edigaham salkam rodri bo'lgan bo'lardi unda raysni biroz funksiyalar bo'lganda edigar ham to'pni o'zida ushlab turadi Unga chapga xotirjamlik uni xotirjamlikka mazza qilamanda edigarga to'p tushadi u to'pni uh, darhol uzatib yuborishga shoshilmaydi yoniga raqiblarni chorlaydi qiyin vaziyatlarda o'sha ikkita raqb ikkita raqib futbolchi orasida qolib ketgan vaziyatlarda ortiqcha panikasiz bosimsiz topni bemalol olib chiqib keta oladigan qanaqadir boshqacha fikrlaydigan iqsi boshqachar maydonni boshqacha ko'radigan original futbolchilardan biri va ular yo'qligi ayniqsa ular yo'qligi ayniqsa ular yo'qligi bilinadi shunday ekan sakani o'zini qaytishi ham jamoaga ancha muncha дuх beradi shunaqa qo'shilaman edegorga ayniqsa o'sha e, boya aytdimku liverpul bilan o'yinda biroz natijaga o'ynab qoladigan arsenalni ko'rdik oxirgi o'yinlarda dedimku balki bu edigorni yo'qligi bilan bog'liqdir o'sha jamoa gol uryapti va gol urgandan keyin nima qilishni bilmay qolyapti balki o'sha hisobdan hisobga o'ynashni boshlayapti o'sha liverpul bilan qarshi o'yinda ham gol urdi hisobdan oldinga chiqib qoldi keyin liverpul gol urguncha biroz pasaytirdi o'yinni keyin yana liverpul gol urdi yana arsenal gol urgandan keyin yana o'sha e arsenal gol yo'q q liverpul gol urguncha vaqt davomida deyarli xavfli vaziyat yaratdi ho'p o'sha birinchi taymni o'zida hisob ikkiyu bir bo'lib ulgurganda shunaqamum bir taym hisobni ushlash uchun ko'plik qiladi arsenalga shunchaki bu o'gitni men emas guardiola bersa bo'ladi yoki boshqa ko'zga ko'ringanroq bir artetadan yaxshiroq bir mutaxassis aytib qo'ysa bo'lar bo'larkan bir taym hisobni ushlash uchun liverpulga qarshi uchrashuvda ko'plik qiladi a o'zi baribir o'zi ham his qilmasmikan agar mana shunaqa himoyadan chiqmasdan o'n birga o'n bir bu sitiga qarshi uchrashuvdagi kabibo'adi o'nga o'n bir emas baribir ham uchinchi golni urishga harakat qilish o'sha aytmoqchi bo'lgani balki shu edigor yetishmayotgandir jamoaga yarim himoyachi boshqa yo'qda bunaqa ijodkor futbolchi merino ham ko'rdik juda zo'r o'ynadi liverpulga qarshi o'yinda lekin u kreativ taraflam kreativ taraflama edigorga yaqin ham kelaolmaydi shunaqa va boshqa tarkibga qarasak bunaqa darajadagi futbolchi yo'q aversni o'ynatyapti orqaroqqa o'tib o'ynayapti lekin baribir u ham bunchalik arsenal hali edigorga o'rinbosar olib kelgani yo'q fabio vera umuman boshqa daraja fabio verani adashmasam qirq million yevroga olgandi arsenal porga qaytib ketdi qirq millionni o'n million yevro o'n millionini ham misol uchun oqlolmadida va fabio fabive qaytib ketgandan so'ng balki harakat qilib ko'rish kerak edi edigrni jarohat olishi shunaqa ham jarohat olmaydigan futbolchi emas balki misol uchun smitroni ham qo'yib yubordiyu smitro to'g'ri endi edigrni pozitsiyasida o'ynaydi deya deyolmaymiz smitro Uh, yoki vinger yoki hujumchi orqasida o'ynaydigan futbolchi lekin baribir ham bitta futbolchi kerak har ehtimolga qarshi mana shunaqa holatlar uchun dikor baribir jamoani juda zo'r boshqa bitta narsaga juda yam berilib ketdi arsenalda himoyada muammo bo'ldi himoyani to'ldirib tashlayverdida hmm. nima bo'lsa ham himoyachi timber oldi kivioi oldi oldi lekin sekin sekin boshqa pozitsiyalarda ham muammolar bilinib qolyapti misol uchun manchester cityda kouchich bor nunes bor debrune bor bor umuman olganda rodri jarohat olsa to'g'ri rodrin yo'qligi judayam bilinadi tottenhamga qarshi o'yinda ham juda judaham bilinadi lekin nima bo'lgan taqdirda ham misol uchun edegar jarohat oldi edegar jarohat oldi va sitida arsenalda faqat tayanch yarim himoyachilar qoldi birorta kreativ yarim himoyachi deyarli qolgani yo'q hujumchini orqada o'ynatyapti parti bor rays bor merino bor ularni hammasi qanaqa toifadagi futbolchi buzish ishlardi lekin kreativ kreativni bajarmaydi merino sal nisbatan yam nisbatan nisbatan shunday ekan nima bo'lgan taqdirda ham katta jamoalar katta futbolchilarga katta bo'lmasa ham o'rtacharoq yoki o'rtachadan biroz yuqoriroq klasdagi o'rinbosar olib kelib qo'yish kerak baribir balki merinoni tayyorlasa bo'lari merino uch xil pozitsiyada o'yna oladi bu mm. amf ya'ni hujum ortida yarim himoyachi va tayanch yarim himoyachi balki endi qisqa muddatga merinoni tayyorlab turish kerak u ham chapaqay shunaqa yo lekin endeger manimcha tez orada qaytib qolsa qayt qay. kerak a mana shu bir hafta fifa kunlari tugaguncha qaytai qayt qay. ha shunaqa ho'p manchester sity esa borumut bilan o'ynaydi adashmasam shunaqa hmm, bormut ham hmm, ko'p gol uradigan jamoa lekin arsenalni mag'lub etgan jamoa manimcha citi rodri yo'qligida o'sha <im> e, bitta to'p farqi bilan yutishni boshlardi var. chunki endi rodri bor paytda bemalol hujumga chiqib oldinga otilib ketishardi ha rodri markazda to'xtatadi degan fikr o'tardi manimcha futbolchilardan ham endi sal ehtiyotkorroq futbol boshlandi holand vaziyatlardan ham o'zi urmayaptida adashmasam vulverhemptonga qarshi uchrashuvda yetmishinchi daqiqa ketyapti statistikaga statistika qaraganman ke holund ikkita pas bergan yetmish daqiqa ichida ikkita pas bergan bitta gol urgan ikkita pas bitta gol va yana qarayapman ikki xgli golli vaziyatni kokka sovurgan bitta goli to'g'ri e, deylik gırman, nol yigirma nol o'ttiz dan gol urgan va bir yetmish khni oa sovirgan uchta big chansni ko'kka sovurgan hollandni o'yiniga to'g'risi ba'zi paytlarda qaraymanda u rostdan ham zo'r futbolchimin deb qolamanda goldan boshqa har qanday statistika yo'q deyapti lekin gollar uni ayni damda dunyoni eng kuchli hujumchisi ekanligini ta'kidlayapti shu taraflariga to'g'risini aytadigan bo'lsam hayron qolaman lekin nima bo'lgan taqdirda ham bitta uchrashuvda yetmish daqiqa davomida ikkita pas va bitta gol daxshat shunaqa sitida baribir o'sha rodrining yo'qligi bilinyapti bu o'sha siz hisoblarni ham aytib o'tdingiz va tottenhamga qarshi o'yinda ham o'sha qarshi hujumda bemalol to'xtatamiz degan sifatida o'ynadi va klyusevskiyni o'tkazib yubordi keyin rernerga bu safar gol urmasak bo'lmaydi degandek pas berdi va verner ham urdi shu keyin sarri goli va amalda ikki birga yutib ketdi bu rodrini yo'qligi bilan bog'liq deb bemalol ayta olaman keyin kevin debruneni yo'qligi bu ham juda <coughs> bilinyapti va hozircha uni o'rniga nunesni tayyorlayapti mateos nunes oxirgi o'yinlarida juda zo'r o'ynayapti bu futbolchi ham o'sha <coughs> şı... debruneni o'rniga baribir boshqa futbolchi kelsa kerak ha endi hozircha endi vaziyatga moslashish uchun nunesni o'ynatyapti o'zi umuman zaxirada qolib ketgan futbolchi ediku yaxshi o'ynayapti lekin baribir rodrini o'rnini hali yopib oradigan futbolchi yo'q keyin savinyo ham kechagi o'yinda jarohat olib maydonni tark etdi bu qanchalik jiddiyligi haqida hali xabar chiqmadi lekin bu ham yo'qotish jiddiy vingerlarni lekin o'rnini to'ldirsa bo'ladi foden bor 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 bordo ham jarohatda emasmidi adashmasam undan oldingi o'yinda qayt nomida ham yo'q edia ho'p mana nima bo'lgan taqdirda ham sity vingerlardan emas ko'proq yarim himoyachilardan xavotir olsa bo'ladi lekin vingerlar ko'pincha cityda topiladi ho'p gaplashadigan mavzular menimcha qolmadi mavzularni tugatib qo'yibmiz yaxshi suhbat bo'ldi oltin top erik tenhak apl o'yinlari kutilmagan holatda noinan forest kabi jamoaga ham juda yam ko'p to'xtalib qoldik braytinga ham to'xtaldik umuman bizni podkast bir tomondan boshqa podkastlardan ajralib turishi mumkin ko'pchilik e'tibor qaratmaydigan mavzularga ham e'tibor qaratgimiz keladi balkim kimdirlar noin fores o'yinini tahlil qilib berishimizni kutar endi bunaqalar kamku lekin kutadiganlar bo'lsa ana o'shalar uchun bizni podkast albatta aktual mavzular ham hech qachon esimizdan chiqmaydi youtube kanaliga obuna bo'ling podkastimiz yoqqan bo'lsa izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring diskamentlar bo'lsa o'sha e'tirozlar bo'ladigan bo'lsa ham chiroyli qilib xatolarni aytib izoh yozib qoldirishingiz mumkin va albatta farhodga bugungi podkast uchun rahmat sizlarga ham rahmat o'zinglarni ehtiyot qilinglar bitta qo'shib qo'yayg doki jarohatda doku jarohatda <laughs> <Doku jaraxata. laughs> riish ham jarohatda muxlislar <laughs> <laughs> kutib turgandi bu infoni Ah, savinyo ham jarohtda savinyo bilmadim hali jiddi, jiddiy jiddiy emasligini ketdik mayli sitiga o'ynab beramiz <laughs> <laughs>